Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sport TV radiokanali barchangizning e'tiboringizni Qashqadaryo viloyati muborak shahridagi shartnoma muddati ham yakuniga yetganda, Superliga bahslari o'tib bo'lgandan so'ng ko'k tomon, sariq tomon. Delaver Vaniyev yonida har doimgidek Botir Qorayev futbolchilardan biri edi. Botir Qorayev esa ko'proq nasr Elyor Tursunov o'yin uchun start berdi. Men esa jamoalar tarkiblariga e'tiboringizni qaratishni boshlayman. Gohida chapga, gohida o'ng qanotga uzatishyapti. Jarima maydoniga qadar kirib bora olishmoqda. Ammo mezbonlarda bitta dona hujum ko'rdik. Voya to'p jarima maydoni ichiga olib kirilgandi. O'yin davom ettirilishi mumkin. Menimcha qo'pollik bor edi-yu, lekin to'p mehmonlarda qolganligi sababli bahs davom ettirildi. Muhammad Anas Hasanov shifokorlarning maydonga tushishiga ruxsat berdi. Dindorov hozir muvozanatni yo'qotganligi sababli to'p oldirildi. Mana bu yerda Malikjonov yiqitildi. Sariq ko'rsatiladimi yoki yo'qmi? Jarima bor. Ochiq oydin qo'l bilan itarib yuborishni ko'rdik. O'tirmayman. Murod tepsa kerak. Quvondiq Ruziyev zarba beryapti va hisob ochmoqda 33 daqiqada. Ibe Okoro'nin sahalgina raqibga teginishi qimmatga tushmoqda. 33 daqiqa. Quvondiq Ruziyevga qoldirdi Murod Xolmuhammedov zarba berishni. Quvondiq esa chiroyli tarzda darvozani ishg'ol etmoqda. Masofa anchagina olis edi. Baxtiyor Ashurmatov ham uni tabrikladi. O'tyapti. Yo'q, endi tavakkal bo'lsa kerak. Sindorov zarba. Aynan Botir Nosirov turgan nuqtaga to'p yo'naltirdi. Keling, xolisona turib aytaylik. Qo'qonliklar buni siz ham tushunasiz degan umiddamiz-ku. Oho-ho. Darvozabonga nisbatan harakat. Keyinroq Mashal futbolchisi yiqilib tushdi, lekin undan oldin darvozabonga nisbatan harakat bo'ldi. Darvozabonga nisbatan harakat bo'ldi. Ha, bizda so'nggi paytlarda ancha quvonarli holat. Kubok o'yinlarida ham ko'rdik. Paxtakorda Abror Ismoilov hozir mana bu yerda yana bir yaxshi vaziyat. Zarba! Yana yuqoriga ko'tarilib ketyapti to'p. Yana o'sha Sindorov masofani bosib o'tib, jamoani qo'llab-quvvatlash uchun ishqibozlar kelganligi unchalik ishonmayman. Olisdan zarba. Mana bu Mashalning eng xavfli vaziyatlaridan biri. Quvondiq Ruziyev qadam tashlashga qiynalyapti. O'ng oyog'ida muammo borga o'xshaydi. Hatto tashlay olmayapti mana shu qadamni va baxtiyor qadamdan ko'raylikchi Ruziyev maydon tark etdi o'rniga Yoqubov. Ammo Jasur Yoqubov hozir ko'proq nimagadir erishish maqsadida. Xullas ikki tomonning ham o'zgarishi holatlari bor. Murtazoyev uhu! Murtazoyev ofsaydda emasmi? Mana Muhammad Anas Hasanov ham yotib oldi. O'zidan afsusda hozirgi vaziyatda gol ura olmagandan Humoyi Murtazoyev ofsayd bormidi yoki yo'qmidi? Menimcha yo'q. Va qadrli do'stlar, buxorolik hakam Elyor Tursunov o'yinda so'nggi bor hushtak chaldi. Bahs yakuniga yetganligini ma'lum qilmoqda. Mana bunisi kerak emas endi. Mana bunisi kerak emas. Yog'igani nima ketdi? Mamat Xo'jayevni Murod Xolmuhammedov o'zi bilan olib ketishga harakat qilyapti. Bu yerda hakam Shukurloyev narroq kechini so'ramoqda. Mana o'yinni